Vodiydan bir shoir aka xonimiz bor. O'ktam aka Tojboyev. She'rlari bor. O'zi ham ovozi juda bir odam yuragiga kirib boradigan ovozi O'ktam akani. Shu birinchi marta uchrashganimizda men ovozdan taniganman, oldin o'zlarini ko'rmaganman. Ovozdan taniganman-da. Shu kishining bir yaxshi she'ri bor. Shuni sizlar endi eshitdinglar. Yaxshi she'r. Ayni kundagi haqiqat she'r desa ham bo'ladi. Bo'ridan qo'rqma bolam, bo'ri ham bolam deydi. Banda bo'ridan battar odamni odam deydi. Goh suq ko'zi bilan, goh shirin so'zi bilan azangda aytar o'lan odamni odam deydi. Rost qidirma dunyodan, do'st qidirma dunyodan, qo'rqmay hatto xudodan odamni odam deydi. Bitta sarson menmadim, narxi arzon menmadim, yig'lama qolsang yetim odamni odam deydi. Bo'ridan qo'rqma.